Kimnidir sog'indingizmi? Yoniga boring yoki qo'ng'iroq qiling. Ha, g'ururingiz yo'l qo'ymayaptimi? Unda o'zingiz bilasiz. Lekin bir o'ylab ko'ring. Siz sog'ingan inson bir necha soniyalardan so'ng bu dunyoda bo'lmasligi mumkin. G'urur shunday tuyg'uki, u umrni sarson, sevgini armon, visolni esa hijronga aylantirib yuboradi. Umr qisqa, vaqt esa kutmaydi. O'tib borayotgan umringizni qadriga yeting. G'ururingiz bilan sog'inchingizni oshkor qila olmaysiz. Siz uni kutasiz, o'zi qo'ng'iroq qilishini istaysiz. U esa sizni kutadi. O'rtada esa baxt sarson. Omon bo'ling.